Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Hozir bizlar baliq ovlashga ketyapmiz. Mana. Velikda narsalar hammasi sal vlog qilish qiyin bo'lyapti. Velik haydab bir qo'llab kamerani ko'tarish. Nechi yildan beri baliq tutasiz, otaxon? Mana hozir qarmoqlarni joylashtirib bo'ldik. Endi boshladik. Mana uchiga mana bunaqa narsa qo'yamiz katta baliq ushlash uchun. Bu yerda. Mana. Assalomu alaykum. Salom berayotgan yaxshi bola bu. Mana bu yer ozgina kichkina ko'l. Hali kattasiga boramiz hozir o'rmon tarafdagi. Birbek ketdik. Mikrofonga kafirda. Ovoz qanday chiqadi? Menimcha bo'lmasa kerak. It's okay. Bo'lmaymi? Voy. Bitta chiroylisi bor ekan mana yerda o'rtada. Mana o'rtada mana shu. Hozir buni oldidagi kichkina ko'lga keldik yana. Yo'q, uy oldini boryapman mana. Ha, bu. Bu yerda baliqlar vaqti ko'p ekan mana. Hozir ko'rsataman. Bizda baliqni просто ushlaymiz, ko'ramiz, rasmga tushirib keyin qo'yib yuboramiz, bo'ldi. Yetgan baliqlar ham bor, просто uni ham ushlab, rasmga tushirib qo'yib yuboramiz. Yeyish uchun olmaymiz, o'ldirmaymiz yoki. Chunki biz yaxshi bolalarmiz. To'ppa to'g'ri. Ey, so'kinma, Bobur, Bobur so'kinma. Voy, voy. Qanday ekan, qani? Voy, mana toyqinchoq ekan. Zo'r fokus bilaman. Sargozni ko'rsataman, qaranglar. Hozir kamerani shunday kallamga olib qaytaraman. U tomonda paydo bo'lib qolamiz. Mana qaranglar. 1, 2, 3. Ana, ko'rdilaringmi mana? Eng katta baliq ushladigan joyga keldik. Ansongina shunday bitta kallamga qo'yib olaman, birdan menga paydo bo'laman. Yurib yoki velik haydash shart emas-a. Bu foxni faqat men bilaman va boshqalar bilmaydi. Bularga ham aytmadim qanday kelganimni. Bular qachon keldingizlar? Yarim soat bo'ldi. Bir yarim soat bo'lib kelganiga. Men hozir keldim. Ko'rdilaringmi qanday kelganimni? Yo'q. Ko'rgani yo'q, bilmaydi bular. Endi qarmog'imizga baliq tushguncha mana shu yerda turamiz. Baliqlar! Ovoz zo'r qaytib keladi, baqirdi. Baliqlar! Vau, qani kim eng qattiq baqirar ekan? Menda. Boshlandi. Boshlandi. Baliqlar! Sen endi. Baliqlar! Baliqlar. Chaqaloqlar, qo'g'irchoqlar, o'yinchoqlar, bo'zichoqlar. Remix, let's go, right here. Boshlandi. Baliqlar, jon, baliqlar. Qarmog'imga tushing, qani. To'g'ri qilding. Baliqlar, u baliqlar. Qarmog'imga tushinglar. Nimalar ko'ch katta? Baliqlar, baliqlar. Qarmog'imga tushing bir bor. 15 minut, 20 minut kutishdim qarmog'im bilan. 20-30 minut kutishdan men charchadim, ey baliqlar. Mana bu hozir chuvalchang olyapmiz. Yani siz xirib ko'rasizmi? Baliqda men bir shuni otganimda men baliq ishlayman. Garov o'ynaymizmi? Ketdi. Ya
Yana bitta tushdi qarmoqqa. Yana o'shami? Kichkinasi. Iy, qanaqa baliqmi? Bluegill. Ha, bitta o'pqani, bitta o'pqani o'kindi. Ikkinchi baliqda ham ishlab bo'ldik. Voy! Kattasi tushdi qarmoqqa. Mana kattaligi. Qani to'tada. Homilador ekanmi? Va to'ta zoom out o'tib ketdi. Menimcha bu baliq homiladorga o'xshayapti. Menimcha emas. Homilador. Mana kattaligi. Siydimi? Si voy. To'ta telefon qilay. Voy. Bosma, qisma, homilador. Homilador emas ka, ko'p ovqat yeb qo'yibdi. Qaydan bilasan? Mana qarang. Bo'ldi, tashlaver. Qayda telim, mana u deb isin. Siydi qo'limga bo'lchi. Kichik beraman. Qo'liga axlatini tashlab siyib ketdi. Homilador emas ekan. Alloh, meni yo'q. Menincha qornini qisdingku o'shaning uchun. Endi qilyapti. Baliqda ot bordik, endi telefon qilyapti. What's up? When I call you, you didn't answer. Okay, bye. Baliq tutishni bilmayman. Men o'shaning uchun tutmayapman. Qarmoq bor, prosta tutmayman, chunki bilmayman-da tutishni. Va berga olovlar olib kel, mana bu yerda yeb o'tirish kerak. Baliqni ushlab, bizda yeb, ushlab, pishirib yeb. Yeymizmi? Kim olib kelasiz zotan? Bitta joniga. Mana. Bitta joniga. Qorib yib ko'ramiz-da. Davay. Test qilib ko'ramiz. Qanday ham? O, zo'r idea keldi. Hozir Bobir borib uyidan zajgalka olib keladi. Bizlar bitta baliqni ushlab o'rmonga olib borib pishirib ko'ramiz, yeb ko'ramiz. Hozir borib kelam. Bor. Agar ushlasak, bilmadim, o'rmonda egalari chiqsa, lekin yomon bo'ladi-da. Zajgalkam bor edi. Qani? O'shaqqa tushib qolgan. Qayga? E yoqqa, uylaringning oldiga. Ko'rib? Yes. Men sizlarga atrofimiz qanaqaligini ko'rsataman. 1 2 3 montaj boshlandi. Ana shu yerda yuribmiz bizlar. Baliq ushladi, kattaligi bir xil. Endi buni pishirib yeb ko'rishga harakat qilamiz. Yeyolmaymiz menimcha, prosta kuydirsak bo'la. Yeb ko'ramiz. Yeysanmisin? Siz yemaysizmi? Qanday tozalaysan? Tozalash shartimiz. Qanday tozalaymiz? Ha? Sizga tozalamoq to'g'ri? Teri bilan yeysanmi? Men baliqni ushlasam achinam, ha, mana buni ham ko'rib achinayapman-da, o'yladi bechara hozir. Don't make it tight. Bola. Juda rahmim kelyapti mana shu baliqqa hozir. Yegim kelmayapti. Bechora baliq. O'lishini tomosha qilib o'tiribman, vabshe yoqmayapti-da. O'zingiz. No. Ketdik, yetadi o'sha. Come on. Ikkita qilsak yaxshi emas. İkide bağlamışlardı.
İkide balık ışladık. Açın yanımda Mahmet'in bakıl ışıklarını kırkı Mahmet'i sop koydum. Çok. Az gene bulsaydım yaşaydı indi. 5 minit bulsaydım. Gittik buldu. An sen balık ışlaşıyorsun. 5 de buldu balıkımız. 1, 2, Mahmet'in içi de 3 de var. Bolu memçe ha tükürüp gitti tıpırçılasa. Kiçkine bakılırken acıda 4 de balık var. Onu koydun mu? Evet. Bolu kettik. 4 de balık ışladık. Videom uzun bulup geçişi mümkün. Uşanın için pişir, balıkta pişirganımızda ertangi videoda kurasılar. Bugün hazır hayırlaşamız. Ve ertangi videoda pişirganımda kurasılar. Agar videom yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Xayr.